Qismat otdan hech tusholmagan, chandiqlarin yopisholmagan, ko'nglingga yo'l topisholmagan qizlaringni kechirgin, dada. Peshonasin ketgan yo'lidan, biror narsa kelmas qo'lidan, faqat shu so'z tushmas tilidan, qizlaringni kechirgin, dada. Yanoqlaring so'ldirib qo'ygan, ajinlarga to'ldirib qo'ygan, ishonchingni o'ldirib qo'ygan qizlaringni kechirgin, dada. Sochlarini baxt taramagan, xizmatingga goh yaramagan, ko'zlaringga tik qaramagan qizlaringni kechirgin, dada. Tashvish qildik har onlaringni, ko'paytirdik armonlaringni, biz mushtipar yomonlaringni, qizlaringni kechirgin, dada. Qismat otdan hech tusholmagan, chandiqlarin yopisholmagan, ko'nglingga yo'l topisholmagan qizlaringni kechirgin, dada.